Ассаламу алейкум, автоледи, обуначилары. Сіз білен бүгін 21-ші асырге келіп, автосанат соқасты ең юқары чоққыларге ерішкен Корея Республикасыны сіз ва біз білген Hyundai компаниясының бренді осыды ішіліп чықырлепкен Sonata Sedan автомашинасының 5-ші хай-тек комплектациясы хақыда гәпләшеміз. Қаны кеттік. Машинаға итибор беріп, қарасаңыз сакрамоқчы болген пантера, яғни қапланны тасауыр қыласыз. Автомашинамызны олды чырақларыға итибор беріп, қарасаңыз лол қыласыз, чүнкі онда яңып тұрушы лампаларға көзіңіз түшмайды. Сабапы бұлар диодтан ибарат. Автомашинамызды ярытып тұрушы чырақларымыз ақылы чырақлар десек ғам болады. Сабапы түнді қаракетлен епкенізді, олар өзлары электрон тарзды янады. Ярытыш чырақларымыз қарама-қаршы қаракетлен епкен автомашина қайдаушылары үчін нақылайлық тұдырмаслық сабабыдан ярытушы ва пасайтырушы тізімлеріні өзлары автоматик тарзды бачарадылар. Ва автомашинамызды мана бұндай диодлы чырақларымыз автомашинаның хромларға уланып кеткен болып, ұшбу хромлар автомашинаның үмуми кузовларыны тәшкіл қылады. Автомашинамызның олды қысмыда камера ва тоқташқа ярдан беру үші мақсус тотта датчиклар орнатылген. Автомашинаның янайам қашамдар қылып көрсетіп тұрушы, оның 18 дюймлі құймалы мұстахкам, мана бұндай дискаларыдадыр. Демайк, автомашинамызы балон қысмы 235-ке 45 болады. Балон отрофиге қошымча қанатлар орнатылген, біз яқшы біламыз бұ, ямғыр яққан күлләрді автомашинамызге лой сачырамаслик қызматыны көрсетеді. Ва автомашинамызы тепа қысмы мана бұндай мақсус пластиклар білен қоплап қойылген, бұ автомашинаны тайк қысмыям хамайяланғанлигидан дарак береді. Автомашинаның ян ойналарға мана бұндай бұрылыш мақсус чырақлары орнатып қойылген. Ондан ташқары бұны қошымча жиһаздары бұр. Бұ қандай деп ойлайсыз ба? Бұ есі сізні қуып отмақшы болген автомашина хақыда ағақландыручы мақсус сигналларымыз болады. Автомашинамызның ішік қысымлары хақыда гапырар кәмін бұ алоқыды бір дизайнге еген. Мана бұндай чыройлы хромлары оны безәтіп тұрыпты. Автомашинамызның ұшлегичларымыз, демәк автомашина кузовының рәңгілері білән бірге ұйғылашып кеткен. Бұ ерді ақырлық ішік очуучы бізді тізімларымыз бар. Демәк бұ бізні кәлітсіз ва пүлсіз ішік очуымызге ярдан береді. Мана бұндай. Бір нәрсені тәкетлеп өтмақшы мән қадырдаларым автомашинаға айоларға қылген мамылыңызны қылас сабапы ешіклеріміз осангіден епілады. Демәк, автомашинаны салоны хақыда гәпләшеміз. Құрматлы абонатшыларым, лайк есіңізден чықмасын. Автомашинамызды салоны хақыды гәп бошлар екеман, лекін нымадан гәп бошлашке қайраман сабапы ең сонгі электроник жиһазлар білен жиһазланген. Келін яқсы бізге асоси қызмат көрсету үші оның орындықлардан гәп бошлаймыз. Автомашинамызды орындықлары
Eko charmdan tayyorlangan. Demak, bular 10 xil uslubda sizga bo'ysunadi. Avtomashinamizga o'tiramiz, o'rindiqlarni o'zimizga moslab olamiz va eslab qolish tugmalarini bosib qo'yamiz. Keyingi safar agarda avtomashinaga o'tirmoqchi bo'lsangiz, o'rindiqlar sizni o'z holicha quchoqlaydi va sizga moslashadi. Bu aqlli o'rindiqlar desak ham bo'ladi. Undan tashqari qish kunlarida sizni isitish, yoz kunlarida esa sovutish tizimlari bilan ta'mirlangan. Avtomashinamizni eshik qismlari, demak, o'ziga yarasha dizaynga ega. Eshigimizda mana bunday maxsus yumshoq plastiklar va charmlar bilan qoplangan. Mana bunday xromlar esa ko'zni oladi. Sababi avtomashinani tunda harakatlanayotganingizda bu xromlarimiz tagida maxsus chiroqlar qoplangan. Ushbu chiroqlarimiz avtomashinaning yon qismidan borib, yondagi o'rindiqni eshiklari bilan tugatilgan. Bu juda ham chiroyli. Avtomashinamizni eshiklarida, demak, haydovchi tomondagi eshigimizda asosiy pultlarimiz, knopkalarimiz joylashgan. Demak, bu tugmachalarimizda biz eshiklarimizni oynalarini boshqarish tizimi, yon oynalarimizni boshqarish tizim tugmachalari o'rnatilgan. Avtomashinamizning eshiklarida, demak, Audi tizimiga tegishli Bose brendi ostidagi akustikalari joylashgan. Ular 6-tadan iborat. Musiqalar quloqingizga shunaqa ham tiniq eshitiladi. Avtomashinaning oldi qismiga qarab tilim ojiz. Nimadan gap boshlashga hayronman. Keling, uning rolidan boshlaymiz. Demak, rollarimiz charmdan. Bu juda ham yoqimli ishlaganingizda. Avtomashinamizni rol qismida bir qancha avtomashinani roldan qo'lingizni olmasdan boshqarish uchun qo'shimcha tugmalar o'rnatilgan. Demak, chap tomonimizda Audi sistemani boshqaramiz va telefonda bemalol gaplashishimiz mumkin. Uning orqa tomonida esa yoritish tungi va kungi chiroqlarimizni yoritish sistemasini boshqarish tugmachalari o'rnatilgan. O'ng qo'limiz tomonda esa bizda cruise control va tiktronik tizimi o'rnatilgan. Tiktronik masalasida yana qaytamiz bu masalaga. Demak, davom etamiz. Bizning ro'paramizda panel tizimi bu elektronika sensorli bo'ladi. Bunda 4 xil avtomashinani boshqarayotganingizda 4 xil rangiga o'zgaradi. Bu juda ham yoqimli. Ko'zingizni olmaydi. Har qanday avtomashinani 360 gradusdagi kamerasi bo'yicha avtomashinani holatini ko'rsatib turadi. Agar siz avtomashinani jihozlari bilan yaxshilab tanishib, kitobini o'qib chiqsangiz, agar siz rolni boshqarib ketayotganingizda ushbu panelimizda sizni charchoq holatingizgacha ko'rsatib beradi. Demak, avtomashinamizni torpeda qismi deymiz, oldi qismi yumshoq, maxsus plastikdan tashkil topgan. Mana bunday maxsus panelimiz bor. Bu panelda avtomashinani boshqarib ketayotganingizda, agar siz maksimal tezlikdan o'tib ketayotgan bo'lsangiz, avtomashinamizda yana bir tizim bor. Bu proyeksiya deb ataladi. Ya'ni avtomashinani boshqarib ketayotganingizda bu avtomashina holati bo'yicha shuni oldi oynaklaringizga chiqarib beradi. Bu zo'r, vau. Demak, avtomashinani oldi qismini mana bunday 8 dyumli sensorli Androidli ekranimiz bezatib turibdi. Bu oddiy ekran emas, bunda Android sistemasi bor. Demak, uyali aloqalaringizni hamma funksiyalarini bunda boshqarishingiz mumkin va undan tashqari internetsiz xaritalar O'zbekiston xaritasi kiritib qo'yilgan. Alisa bilan chiqishib olsangiz bo'ladi. Avtomashinamizni pas qismiga o'tamiz. Bu chiroyli manzara. Bu yerda, demak, bizda climate control, ya'ni sovutish va isitish tizimlarini o'zingiz xohlagan gradusda moslab olish sistemasi bor. Demak, bu unchalik sizni ajablantirmasligi mumkin, lekin buni bir tomoni bor. Agar siz rolda ketyapsiz, siz juda ham isib ketdingiz, sovutmoqchisiz, demak, sovutish tizimini o'zingizga qaratasiz. Yoningizdagi yo'lovchi sheringiz sovqotib ketyapti, unga isitish tizimini unga qaratib qo'yishingiz mumkin. Demak, ikki xil tizimda bemalol konditsionerlarimizni boshqarishimiz mumkin. Va undan pastga qarab yuryapmiz. Biz 12 voltli simsiz quvvatlantiruvchi, demak, telefonlarimiz simsiz quvvatlantiruvchi zaryadniklarimiz, aukslarimizni ulaydigan maxsus joylarimizga ko'zimiz tushadi.
Автомашинамызге мана буны карасак бизни көзимиз органмаган 6та узаткичдан иборат ручаксыз автокоробкага көзимиз тушади. Демак, бу 6та узаткичдан иборат бўлган автомат коробкамиз автомашинани торхил услубда бошқаришимизга ёрдам беради. Яъни қаранг, автомашинага қойил қолишингиз керак. Булар сизнинг чонтагингизга қараб ҳаракатланади. Агар сизда ёнилғи тежамкорлиги uyg'onib qolsa, hissi uyg'onib qolsa, siz bemalol eko tizimga qo'yishingiz mumkin. Unda 100 km shahar ichi avtomashinamiz 7tagacha harakat qilishi mumkin. Agar siz maza qilib gazni bosmoqchimiz, unda sport tizimiga albatta moslab oling. Unda sizning yonilg'i xarajatingiz 11tagacha boradi. Demak, to'rt xil tizimimiz bu eko, sport, smart va komfort tizimlaridan iborat. Agar siz to'rt xil tizimdan birini tanlamoqchi bo'lsangiz, maxsus tugmamiz Drive Mode tugmasidan o'tishingiz mumkin. Davom ettiramiz. Biz mana bunday qo'limizni qo'yuvchi maxsus barlarimizga ko'zimiz tushadi. Bu anchagina keng. Avtomashinamizning rol qismi bizga bo'ysinadi. Demak, mana bunday qilamiz. Rolimizni o'zimizga suramiz yoki ko'taramiz yoki mana bunday qilib. Bu juda ham osongina. Газны басамыз. Орқа орындықларымызды демайк, бізні мақсус қол қоядыған мана бұндай барларымыз бар. Демайк, біз ерталап, ішке Jona yapmiz, qahvamizni oldik, bu yerga joyladik va yaxshilab joylashib oldik. Mabodo chala qolgan uyqularingizni ham davom ettirishingiz mumkin. Avtomashinamizning maxsus pardalari bor. Demak, buni bemalol tushirib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Avtomashinamizning eshiklari maxsus. Mana bunday yumshoq plastiklardan qoplangan oldi eshiklar bilan bir xil va isitish tizimi, oynakni tushirib chiqarish knopkalarimiz joylashgan bemalol qo'limizni qo'ysak ham bo'ladi. Bu yumshoq, demak, bizni qo'llarimizga eshigimizni mana bunday qo'l qo'yadigan joylari botmaydi, juda ham yumshoq. Va avtomashinamiz orqa tomonidagi oldi o'rindiqlarning orqa tomonida maxsus setkalarimiz bor va mijozlar uchun ham orqada ketadigan yo'lovchilar uchun ham mana bunday maxsus telefonlarimizni quvvatlantiruvchi zaryadniklarimiz bor. Avtomashinamizning orqa qismi o'ziga xos dizaynga ega. Mana bunday diodli chiroqlari bor. Demak, bizda tumanliklarimiz joylashgan va to'xtash ogohlantiruvchi 4ta datchiklarimiz va kameramiz bor. Mana bunday brendimizdan biz orqa eshiklarimizni ochishimiz mumkin. Bir narsani ta'kidlab o'tmoqchiman, qadrdonlarim, demak, biz yukxonamizni pultimizdan haydovchi o'tirgan tomondan va yukxonaning eshigini o'zidan ham ochishingiz mumkin. Undan tashqari, agar sizni qo'lingizda yukingiz bo'lib, cho'ntagingizda pultingiz bo'lsa, yoniga yaqinlashamiz. Demak, yarim metr, bir metrgacha orqa eshiklarimiz o'zi avtomatik tarzda ochiladi. Qarang. Qoyil, gap bo'lishi mumkin emas. Demak, avtomashinamizning yukxonasi kengligi 510 litr hajmga ega. Bir qarashda yakuni deyarli ko'rinmaydi. Va bu yerda bizda zaxira balonlarimiz joylashgan. Bir narsaga e'tibor bering, qadrdonlarim. Zaxira balonlarimiz 18 dyumli quyma o'zining mustahkam diskalaridan iborat. Til ojiz. Demak, mana bunday maxsus biz knopkalarga ko'zimiz tushadi. Buni oldi tomonga tortib, orqa o'rindiqlarni oldi tomonga yotqizsak, avtomashinamiz maxsus kenglikka ega bo'ladi. Demak, uning umumiy sig'imi 560 litrni tashkil qiladi. Avtomashinamizni oldi, yon va orqa oynaklarimiz maxsus qish kunlarida harakatlanayotganingizda sizga noqulaylik tug'dirmaslik maqsadida ular terlamaslik, bug'lanmaslik uchun isitish tizimlari bilan ta'minlangan. Undan tashqari, agar siz orqaga harakatlanmoqchi bo'lsangiz, orqa oynagida joylashgan pardalarimiz o'z holicha tushadi.
Bu yana bir yengillik. Avtomashinamizning dvigateli, ya'ni motori 2,5 litr bo'lib 180 ta ot kuchiga ega. Avtomashinamizning umumiy holati bo'yicha 100 000 km yoki 3 yilgacha garantiya beramiz. Akkumulyator qismiga esa 1 yil garantiya beramiz. Hurmatli obunachilarim, orzuyimizdagi avtomashinani qanday qilib xarid qilmoqchimiz? Bunga yetarli cho'ntagimizda mablag' yo'qmi? Xulosa qilishga shoshilmang. Sababi siz avtomashinani 30% ni to'lab yoki 50% ni to'lab, albatta bo'lib-bo'lib to'lash uchun xarid qilishingiz mumkin. Buni barchasini albatta biz bilan bog'laning va sizga hammasini tushuntiramiz. Ekranimizda siz bog'lanmoqchi bo'lgan telefon raqamlarimizni qoldiramiz. Namangan shahrida barchangizni kutamiz. Siz uchun avtosalon xodimlari xizmatingizda. Hurmatli obunachilarim, bugungi shu. Eng asosiysi o'zingizni ehtiyot qiling, oilangizni asrang. Siz bilan Avtoledida Sevara Ismailova bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr.